Hudud 998. Aynan şu hududda o'zbeklar til bilmasalar ham ishni a'lo darajada bajaradilar. Ko'ramiz o'zbeklarning qurilishdagi bir kuni. Bahrom. Да, да, я сейчас приехала на стройку, я тебе сейчас перезвоню, хорошо? Вау. Вау. Хорошо. Привет, ребята. Добрый как дела утро. У вас? Ассаламу алейкум. Нема деяпты? Сені сөкепті. Деяпты кү? Була күліп тұрып жанын алады, да? Мені жанын алсын. Так, ладно. Мені кен алсын. Мусор вытащили вы? Сана мусор да аттылы. Вчерашний. Сана и тот. Черные глаза. Вот это мусор. Поминаю, умираю. Черные глаза. Черные глаза. Есть черные глаза. Ход. Колесес. Куда я попала? Так, кто из вас понимает русский язык? Да, я знаю. Да, проборчик. Ты понимаешь? Да. Так, слушай. Миллион алых роз. Изекна. Видишь ты. Видишь ты. Какой алых роз? Где алые розы? Алигарх нет, но алигарх есть. Вот алигарх. Алигарх. Да, я алигарх. А, алигарх ма. Нема мама. Ты алигарх? Да. Ты вроде ихний папа. Вы что, с семьей работаете тут? Нет, просто он похож старый. Ну, молодой, 18 лет. Да, да. Ладно. Ничего, сиди. 18 лет. 18? Джинни 25 кирдым кю. Сен дадыңны деяпты, доктор. 25 кирген башына 50-ні берады, Нурмахман. Учыр ағызым, баш әрекетілі екіз ма? Бұ баш әрі ойларыны бақы япты. Сыгарет, нет, у кого есть зажигалка? Зажигалка, да. Сигарет. Сигарет? Нет, нет, это сигарета. Вы курица, да? Нет, девочка, вы курица, да? А ты петух? Нет, я тоже курица. Шакек? Да, видно по тебе, что ты курица. Так, ладно. Сен тоғды это. Как тебя зовут? Меня консерва зовут. Боже мой, куда я попала? Татасының заводы бар да. Консерва заводы бар мұны? Катта завод. Өзі құрылышта юрады. Русы түшінішмесең, араласма. Чохоч. Алло. Да, мам, я тебе сейчас перезвоню. Ладно, так. Я сейчас скажу скороговорку. Если кто с одного раза повторит, я подниму зарплату на 10 тысяч рублей. Да, слушайте. Так, сейчас. Ты что за мной ходишь? Девочка. Я сказала скороговорку. Молчи. Повторишь? А, ну слушай. А ты молчи, вообще не говори, чтобы я тебя не слышала, а понятно? А чего не говори, э? Так, шла Саша по шоссе и сосала сушку. Саша по шоссе? Повтори еще раз. Так, ладно, стоп, что вы хотите на обед? Можно я попробую? Можно попробую я? Потише, у меня тоже загадка есть. Какая загадка? У каких верблюд три горба есть. Повтори. У какой верблюд? Верблюд, знаете? Да, знаю. Это верблюд. Это, походу, какие ты. Какие верблюд? Три горба есть. Не знаю. Это у вас в Узбекистане так? Нет. Не знаю я. У меня есть, нема? Нет. Сейчас. У тебя есть? Телефон. А, у меня сейчас. Тоже есть загадка. Пожалуйста, можно, молчи. Можно попробуйте? Попробуй, пожалуйста, девочка. Чёрный глаз. Это паспорт. Вот это? А, временная прописка? А, беременный верблюд. Ты что, беременный? Нет, верблюд беременный. А, я думала, здесь вы устроили. Ну, беременный. Ладно, кто из вас силач? Самый сильный кто? Ким кушли? Ман. Вот манакка, вот анакка. Нурры. Ладно, кто из вас сильный? Ну-ка, не ругаться. Вот это подними, поставь вот сюда, только аккуратно. Кшли, бутин, уну я калу койде. Бахром, сан шақыр сөттен. Сана, бахром. Нума кылыш керек. Ани, все... Что безобразие, а? Дурашки. Ладно, так, я сейчас... Кстати, кто красил ванну? Ты красил? Ванна на меня ранен на каким бояда, дед? Я красил, бояда. Смотри, чтобы вот здесь такого не повторилось, понятно? Мен битэ волашим кере буна каранга, дошка ларды ванна. Потолок видишь? А, ранен чтобы битэ. Аккуратно было. И как ты сделал ванной? Понял? Все, ванна на потолок у нас тянем, как мы обтумим. А, паски обтуришь кере ванна. Осаки сутур башиц колорасыз.
Что большинство урасы? Что это значит? Голова. Голова. Да-да, у тебя голова не работает. Нет. Нет. Сейчас вы знаете, что это? Ванна. Большая дырка. Голова вот так сделали. Нет. Тамам, да. Шутром я писал. Так, дорога есть. И чхур. Яма, да? Да-да-да. Это голова. Так, ванна. Понял? Он попал в яму и стал таким человеком? Нема, дядь-то. Ваннага больше, ямага больше не тупаемо, дядь. Ладно, что вы хотите на обед? Так, помолчите, ребята, пожалуйста. Abi de tavuk. Abi de kebap. Kuyusun bakalım. Tavuk. Uzbekistan'da bulan. Ne dedik? Kefese. Kefese. Быстрее говорите, я опаздываю. Ребята. Что ты делаешь? Сейчас. Постовтаж. Куда он ушел? Куда он ушел? Тоуды аяғы ерген. Рустынды білмесін, япырмаген. Я сейчас приехал на стройку. Что я это? Тебе сейчас перезвоню. Тон, да? Что это? Что это? Яйца. Где мама? Моя мама, она на работе. Нет, вот это мама, где? Ты хочешь, чтобы как твоя мама я тебе сварила? Ну ладно, твоя мама где? Что это? А, курица, что ли? Нет, он курица. Я курочки, девочки, чекаемся. Ты подальше, постой, пожалуйста. Вот это, а? Яйца. Твоя мама красивая. А, вот. курица. Курица. Я... Петух. Да. Курица. Да, хотите? Петух такой есть. Что это? А, окорочку хотите? Да, окорочка и картошка. Да, да. Картофель. Я калал, арим чушак, KFC тебе саламы. KFC, да? А, KFC хотите, хорошо. Я знаю, я. Вы знаете, KFC есть брендви? Такой дедушка есть, он. Ладно, так, ты. Я. Идем. И? Нет. Стой. Джаб. Ты тоже стой. Оттягни до уретелда. Повтори, пожалуйста. Идем. Нет, я тебе хотела сказать идем, но я перепутала. Стой. Сен полосаныка. Нема я коламан. Сен отмахсан. Туркини карат. А селларды хайдейді, біз келамыз коламыз. Тору ма? Астанни, ухади, пашчу. Хорошо, что я тебя не понимаю. Это... твоему же благу. Так, ты идем со мной. Я тебе сейчас обед передам. Санемас, акине дауры келдик. Так, вытащите до конца. Хорошо. Оставляйте. Вкусом его, акене. Опять я сузыманам мусурды, етады башка мусурдобызда. Худуд 998. Aynan shu hududda qaynona va kelinlar xayolida juda ko'p urushadilar. Aslida esa bir-birlariga juda ham mehribonlar. Ko'ramiz, hudud 998 da xayollar jangi. Oyjon, yuring oyjon men sizga. Voy kelin qo'shi. Nonushta tayyorladim. Oyjon, kecha yaxshi bo'ldingizmi? Voy rahmat, rahmat. Oyga massajimdan keyin yaxshi uxladingizmi oyjon? Voy kelin, qayerdan? Buncha. Oyjon, endi bilasiz-ku, sizni juda ham yaxshi ko'raman oyjon. O'ng tomoningiz bilan turdingizmi deyman, kelin qo'shi? Men chap tomonim bilan tursam ham oyjon, sizga yaxshi gapirishga majburman. Yo'q, xohlaganimdan yaxshi gapiraman oyjon. Voy rahmat, rahmat. Oling oyjon choy. Qani, Bahrom, qani Bahrom. Voy rahmat, rahmat. Oyjon, issiq-issiq choy iching hozir. Dadasi. Hojon. Yuring, choy tayyor. Hozir chiqaman. Odam ham shunaqa 200 lamanchi bo'ladimi? Assalomu alaykum hojon, assalomu alaykum. Voy o'g'lim, yaxshi keldingmi? Qani o'tir. Qaysi yaxshi? Kelin choydan quying. Quyib qolmang, suv. Siz chek quyishgan roziman. Choy. Voy. Kelin, labi oyjon, qayerda o'tirganingizni bilmayapsizmi? Men alo dushkilarni hozir olib kelaman oyjon. Olib keling. Bahrom? Ha. Namuncha xotiningga olib kelasan. Ha, endi boshqa kimga olib kelayman? Mana oyjon siz yaxshi ko'radigan qilib alo dushkilar pishirdim. Oling oyjon. Voy kelin. Oling. Rostdan o'ng tomoningiz bilan turdingizmi deyman? Birinchi marta pishirishingiz bizga kelgandan beri. Yo'q, oyjon, unaqa demasiz-chi. Oling oyjon, oling. Oyjon, buni qudingiz uyga ham qilib berdi-ku. Olib ketdingiz. Sotib olganimda dastavka qil. Aa, Shahloxonni ham uyg'oting-a. Voy, kelin posha, boring Shahloxonni ham uyg'oting, boring. Yaxshi gapiring mani qizimga, Asalim. Voy, xonim. Malika budur. Turing, Asalim, choy tayyor. Voy, bunaqada uxlaversangiz, ertaga turmushga chiqsangiz tura olmaysiz. Yuring. Hozir oyjon kelyaptilar. Xo'p. Oling oyjon, issiq choy iching.
Kelin. Boya, nima deyapti o'zingiz menga? Anaqa so'ramoqchi edim. Maylimi, uyga borib kelsam, bugun naqd 2 yarim oy bo'pti uyga bormaganimga. Kelin, yaqinda 6 oy oldin borib keldingiz-ku. Yana boraman deysiz, uyalmaysizmi? Mani qizlarim 2 yilda bir marta keladi mani uyimga. Yo'q, ey oyjon, kecha kelib ketdilar-ku. Uydagi ishlarni kim qiladi, kelin? Hamma ishlarni qo'ydim-mi? Bu O'zbekistondagi eng ahil va mehribon oilalardan biri. Ko'ramiz, agar bu oiladagi xayoldagi bo'lgan narsalar tilga chiqqanda qanday bo'lardi? Uyga boraman, uyga boraman. Mamam men uchun pishirmagan bu, uyga olib ketish uchun pishirgan bu. Yomon pixini yorgan tovuqdek bu. Kelin bo'lmay o'l. Essiz shunday o'g'lim, chiroyli o'g'limga shuni olib berganman. G'irt yolg'onchi. Shum kampir to'qul gapirgani gapirgan, noligani noligan. Yesingchi zahri kuydirginga umringda yemagan narsalaringni oshqozoningga premyera qilib ye uni, ye. Choyi o'zi quyib olsa-de. Kaniza zo'r narsa qo'yibdi Instagramga. Voy, ani sotiy o'g'li bo'lsa, boshimga bitgan balo bo'lgan bular. O'g'limni ham boshini aylantirib, aylantirib tegib olgan bu. O'zi tegmasa ham bo'larkan, anu qizini yana uyg'otib chiqing deydi. U qari qizi kimga kerak? Shunaqa o'qilursa, it ham olmaydi uni. Hali qarab tur, mani savonimga kir yumabsan san. Hali ko'ramiz. Kelin, labi oyjon? Menga ruxsat beraman. Endi eringiz ham sizga ruxsat berish kerak edi. Shuni o'g'limdan so'rasam, nima deysiz? Adasi, telefoningiz zaryadkaga qo'yib qo'ymaymi? O'g'lim? Ha. Kelin poshsham, kelin jonginam, uyga boraman deyapti. Agar ruxsat bersang, erkak emassan, tushundingmi? Uyga? Shunga nima deysan? Mayli, kirlarni yuvdingmi? Yuvdim. Nonlar yopdingmi? Yopdim. Tog'larga don berdingmi? Qo'ylarni ham tegini tozaladim. Sigirlar sotdingmi? Albatta. Qo'shni ko'chasini supurding? Narigi mahallani ham supurib keldim, adasi. Qayerda tozalading? Biz domda turmaymiz, adasi. Shimni yuvdingmi? Bitta shimingiz bor, o'shani kiyib olgansiz. Ko'ylagim dazmol qildingmi? Sizni ko'ylagingiz dazmol qildim, shu Shahloxonni bitta koftichkalari qop ketibdi-de. Mana bu chashkancha deymi? Voy! Ha, toza. Mana buni qarang, kelin poshsha. Mana buni qarang, sarg'ayib yotibdi. Ichida mana rasmiy chizilib yotibdi. Mana bu choyningdan qarang, sarg'ayib ketgandi. Yana uyga boraman, uyga boraman. Uyalmaysizmi? Mana bilan tozalab yuving. Mana buni itga tashlab yuboring. Pishirgan narsangizni qarang, kuyib yotibdi. Baqirma-ye. Bo'lmadi bilan yuv. Ayjon, bitta narsani o'ylab qoldim-da. Xudiz rahmatlida ozgina umri qolgan. Mashinalari, hovlilari, uchastkalari bor. Tez-tez jo'natib tursangmi-ki, nima deysiz? Voy! Kelin! Ha, kelin, uyga boravering. Borsin ham, bor, bor. Xullas, aziz teletomoshabinlar, shunaqa gaplar. Shuning uchun ham xayoldagi narsani amalga oshiraman deb, hayot uchun xavfli narsa qilib qo'ymang. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Opa, bo'ldi, tugadi, ketdik. Ha, zamonu g'am. Eshikka ko'zingni faqat mashina joyini urding mana. Mashinani urding xolosmi? Ne splashni urilmaydimi? Chizalab bor urdingmi? Otang kim edi, san kim bo'lding, o'g'lim o'l. 45 marta komada yotib chiqding 3 kunlab. Xotin qachon kelar ekan? Ha, bola tushmagura, bola tushmagura. Voy, voy. Mashinada. Ha. 1 2 3 4 ang mashinani. Tak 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 tak. Kim? Kim? Tak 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 tak. Kim u? Ha, nimani qiyam bor ekan? Kim? Uyda erkak bormi? Bor erkak. Voy, shuman bor, shuman bor. Eshikni ochmasa. Yetadi. Ya qalaysan, ota o'g'il, erkakka o'xshab so'rasiz, latalanmasdan, qana o'g'il bo'lasan? Kiring. Eshik yopmaysanmi? Yaxshi keldingizmi? Mana qara. Ko'zingga nima qildi? Eshik urib oldim. Ha? Eshik urib oldim. Eshikka ko'zingni faqat mashina joyini urding mana. Mashinani urding xolosmi? Bunda splashni urilmaydimi? Bashara eshikka. Ruchkasiga urib oldim, o'tiring ota. Ruchkasiga? Chizalab bor urdingmi? Farqi bor sizga, o'tiring. Ha, bo'pti, o'tir, o'tir, o'tir. Yaxshi keldingizmi? Oyim yaxshimi? Xo'sh, xo'sh, choy. Choy ham qolmadi. Mana choy o'la erkak bo'lma, o'l. Xotining qani? İşte. Xotin ishda, siz uyda. Ha, o'la kimga o'xshadingsan, o'g'lim o'l. Mana qara, ey, yaxshimisan?
Ha, rahmat. Xotining bilan urushma yapsanmi? Eh, dada. Xotinni bilasiz, etgan chizig'imdan chiqmaydi. U esimda ham yo'q, qachon etganimni qilmaganligi. Ha, qanishni esingda bo'lmaydi-da. Bizni udar urganda 3 kun 3 kun komada yotganingdan keyin. Xotiningdan esingdan chiqib ketib qolaveradi pastayanni. Bir marta shunaqa bo'ldi, dada, qo'ysangiz-chi. Voy, menga qara. Voy, qanaqa bir necha marta, qana bir marta, 45 marta komada yotdim 3 kunlab. Onang bechora bilan senga aytmadik. Mana ko'ngilchang og'rimasin deb. Bo'yningga nima tashlab olgansan? Ha? Bo'yningdagini ba. Temir bo'sha. Bu sharf xotinim Italiyadan olib keldi. Ula, ula. Bugunimdan bo'lganib yaxshimasmidi? Abdin qursin seni o'g'il bola mevel. Dada. Ha. Hozir oilada o'zimman paqa. Ay, mashinada o'shab qo'yganman-da xotinni. Ay, qo'lam. O'g'il bola. Erkak. O'g'il bola. E? E? Ma qaras cho'ket turyapsanmi? Paket, paket. O'g'il bolaga o'xshab cho'chima, cho'chiganlar durmaymanma, cho'chima. Otan kim o'ldi, san kim bo'ldi, o'g'lim o'l. Otan hozir Abduqahhor ota. Oldin kim bo'lgan bilasanmi? Abduqahhor latta bo'lgan. Ey, o'shani yersan, shundaymi? Qahhor katchoy bo'lgan ma'no. Qahhor katchoy desa hamma bilgan. Yo'g'ulda kasatinga san. Chiqilib. Nima ish qilib? Hozir. Ha. Ertalab har kuni xotinimmi, soat 5 da ko'chani supurishga uyg'otaman. Tur, o'rningdan doma, tur. 5 bo'ldi, yotaverasanmi doma? Bor doma. Shunaqa qilib baqiryapsanmi? Ha, shunaqa baqiraman. Ha, faqat unda yaxshi, burchlarini bilgani yaxshi. Burchlarini his qilgani yaxshi, agar qilayotgan bo'lsa. Mabodo qilayotgan bo'lsa. Faqat bitta minus tomoni bor-da. Qanaqa? Har hafta stomatologga boraman, rasxodim ko'payib ketgan. Yo'g'i nima bunday qichqani qanday o'tirdi? Ey, angillab aytga o'xshab, angillab ham bunday qichi, jog'inoch. Nima bo'ldi? Ey. Ye, ma qara, ey. Tishing qada? Dada. Ha, tisham yo'q, tish og'rig'i ham yo'q. Hammasi yaxshi. Voy, menga qara, ey. Ey, boshingni olib tashlasam-da bosh og'rig'i bo'lmaydi. 30 ta tishing to'kmoq bu xotin. Ey, ola. Bir soch do'stirguncha aql do'stirmaysanmi? Qorasa tinga sani. Xullas. Ha. Mana, sizdan bitta so'ramoqchi edim, deb. Faqat uyda svetilnik sinadi-ku. Ha. Svetilnik singanda kim tutatish kerak uni? E? Turk tarovatinga menga qaraysiz, shunaqa ham savol bo'ladi. Erkak kishi to'g'rilash kerak-da. Agar shu svetilnikni xotin kishi erini boshiga urib sindirsa-chi? Ha, vela. Ha, vela, boshingda sindimi? Ha, vela, erkak bo'lmay, vela, erkak bo'lmay. E, sani davolatish kerak. Sani bir doktorga ko'rsatish kerak. Ey, faqat qara, ey, voy bola. San qanaqa san bo'ladi, boshqacha san. Bu nima edan u? Meydosa. Latta. Ha, latta o'shib qolgansan, latta. Ey, ola. Bo'lmagan gap. Bo'lmagan. Xotinim bilan, mana xotinimni birinchi udari ko'zimga tegan-ku. Ha. O'shandan keyin hayotni men yorqin taraflarini ko'rishni boshladim. Yaxshi odam bo'lganman-da hozir. Donorlik qilaman. Nimalik qilyapsan? Donor, qon beraman. Bir haftada bir marta burnimdan qon topshiraman. Ha, og'zingdan qoning kugur, bola o'may o'lgur. Ey, erkakka o'xshagin, menga qara, ey, hali ham ketmas. 45 ga kirdingmi? Ey, menga qara, toroningda, mana qayga, ey, 45 ga kirmay o'lgur, ho'kiz, makka tur. Ey, hali ham ketmas, ey, zalga borgin, sport bilan shug'ullangin, boksga borgin, sen yaxshi bor-ku, mana aprikotlarni o'rgan, jim tur, jim tur. Mana baka o'yinlarni, bu baka o'yinlardan o'rganasan. Ey, o'la, erkakmi? Men boksga boraman, вообще, xo'pmi? Sen bana karar et, sen bu parasatiyim bana kütüphane giden bari almıyorsan. Boks'a bağırıp, bir yılda bir madde hatunum açko boyu çürütü ama. Nama boyu çürütü yapsan? Açko. Ve? Oğlum. Ve oğlum değişken hem hıcalat öyle yapar, şunu yapsan mı? E, kırlengi. O sizi bileyim dede. Nama o sizi bileyim. Turuş sizi karayın. Nama boyu turuşum ki. Dedem sizde. Bana karar et, sana avladın, avladın erkek bugün, müzik bugün. Otam, otam, G'affor katchoy bo'lgan, men qahhor katchoy bo'lganman. Sani bobang bor-ku, 43-chidan nemischa o'ldirgan. Tushunyapsanmi? Ha, bilaman. 43-chi marshrutkada ishlaganda, adashib bitta odamni urib yuborganda, o'lib qolgan, u nemis bo'lgan. Endi hamma davralarga nemischa o'ldiryapman deyuradi. O'zi hamma o'ldirganmi? Zatda o'ldirgan. Urushga bormasam bo'ldi bo'yga. Xullas, dada, ketsangiz keting, men. Ey, o'chir ovozingni. Onangni bilasan-a? Onangni bilasan-a? Onang menga qattiq tayyorladi. Bilasan-a? Nima dedi? Onang ko'ringa bunday ishlaydi. Shuni ko'tarib, zaqqatdi. Bo'yning bilan so'radi bola. Bo'yningni qatchillatib o'radi. Bilasan-a, uni erkin kurash bo'yicha chempion bo'lgan. Oldimga tosh. Oldimga tosh deyapman. Xotinimga nima deyman? Voy, onangga nima deysan? Oldimga tosh. Bo'yning singur. Dada. Yo'r oldim, ha?
Kettik buldum hele. Her zaman gidek. Tamaşı birilerin kengen komentarilerle okup çıkamaya hamage. Komentarilerde terip saraladık. Fakat iştirakçılar yazılgın komentarilerde okuyman. Tavir bu seyler. Maladez, talantsızlar, hamiyeler oddi oyladan çıkan ile bilinip duradı. Oddi halktan çıkan oddi talantlar. Ben karaylan. Ben oddi oyladan çıkmak. Ama sıla oddi oyladan çıkan bu işler mümkün. Biz bana oylan boşkaça, bana mahallan boşkaça, bana darvazam rangi boşkaça. Yaşıl. Temirli ya. En arzun rengi yaşıl. Hürmetli teletomaşabiler bizge yazılgın komentariyeler şunlarının ibaret edin. Sizden çıralı komentariyeler kaldırın. Çıralı komentariye egasını şu sahneye yapıp çıkıp rahmatlandıramız. Rahmatlandıramız. Yine orka yapıp çıkıp nito yazgın. Rahmatlandıramız. Sizler bilen hudut 998 kürsatı uub oldu. Bilemiz küle verip canınız çarçap kaldı. Şunun için sizler bilen bir hafta geçe hayırlaşamız. Hayır!